Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sahifamizga xush kelibsiz. Python darslarimizni boshlaganimizdan beri juda ko'p savol bo'ldi. Dasturlashni boshlash uchun qanaqangi kompyuter olish kerak? Keling, bugun qisqacha shu to'g'risida gaplashamiz. Darsimizni farqli ravishda bugun ofisimizni toza havoga almashtirdik. Ertalabki sayrda, demak, havo zo'r ekan. Demak, xo'p, mana siz dasturlashni boshladingiz, sizga kompyuter kerak. Albatta siz o'zingizni iqtisodiy sharoitingizdan kelib chiqib olasiz kompyuterni, lekin biz bugun minimal talablar haqida gaplashamiz. Minimal talablar quyidagicha. Kompyuter olishda siz demak protsessor, operativ xotira va ichki xotiraga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Va kamida demak protsessorga e'tibor berganingizda o'sha oxirgi 5-10 yil ichida chiqqan 4 ta yadroli i3 protsessor, ya'ni Intelning i3 protsessori bo'lsin. Bu kamida. Undan keyin demak operativ xotira kamida 4 GB mo'ljal qiling. Demak operativ xotira bu RAM deb yoziladi ko'pincha. E'tibor bersangiz, kamida 4 GB ga mo'ljal qilasiz. Undan keyin ichki xotirasi, demak kompyuterning hard diskini ham kamida 128 GB bo'lmasam 256 GB ga harakat qilavering. Odatda bunaqa konfiguratsiyali kompyuterlar uncha qimmat emas, chunki ancha bo'lgan chiqqaniga, ichidagi komponentlari ham. Shuning uchun taxminan agar eskisini olaman desangiz $100 ga mo'ljal qilsangiz ham bo'ladi. Demak, $100 boshlab o'sha eskiroq mana shu biz aytgan minimal konfiguratsiyadagi kompyuterni olsangiz bo'ladi. Agar bunga hali sharoitingiz yo'q bo'lsa, kompyuter olishga shoshmay turganingiz afzal. Ya'ni hozir shunaqa kompyuterlar chiqib ketgan, juda ham arzonda, lekin ichidagi komponentlari ko'pincha telefonning komponentlarini qo'yib yuborishadi. Misol uchun telefon uchun mo'ljallangan yoki kichkina qurilmalar uchun mo'ljallangan protsessor yoki xotirani qo'yishadi. Arzimaydi. Olmang. Pul yig'ing, yaxshisini oling. Kod yozish uchun esa, misol uchun hali yaxshi qimmat kompyuter olmadingiz, telefoningiz bor yoki planshetingiz bor, eski kompyuteringiz bor, qandaydir brauzer orqali kirib ham hozir kod yozish mumkin bo'lgan o'sha resurslar juda ham ko'p. Misol uchun biz o'zimizning sahifamizda ham mana REPL-it degan ko'pincha sahifani ishlatamiz, resursni ishlatamiz. Demak, bu REPL-itda siz bemalol onlaynda kod yozishingiz mumkin. Ya'ni kompyuter, kuchli kompyuter shart emas. Endi bir qadam tepaga o'tamiz. Sharoitingiz bo'lsa, bundan yuqori, demak, endi protsessor i5 yoki i7 ga qarab yurasiz. Demak, Intel i5 ga mo'ljal qiling. AMD kompaniyasi ham mana shu demak protsessorlar chiqaradi. Men aniq qaysi bir modeli Intelnikiga to'g'ri kelishini bilmayman. Uni o'zingiz qaraysiz, lekin mana shu AMD kompaniyasini ham albatta protsessordan foydalanishingiz mumkin. O'sha Intel i5, i3 yoki i7 ga to'g'ri keladiganini olasiz. Demak, qarab olasiz uni o'zingiz. Operativ xotirani ham endi 8 GB ga oshiring. Demak, bu o'rtacha kompyuter uchun 8 GB bugungi kunda juda ham qulay yetadi. Narxi ham juda qimmat emas. Hard disk albatta endi 512 yoki 1 TB ga qarab harakat qilsangiz bo'ladi endi. Bu endi mana yaxshi kompyuter bo'ldi. Demak, 8 GB, i5, 1 TB yoki 512 GB xotirasi bilan bu yaxshi kompyuter bo'ldi. Deyarli aksar dasturchilarga yetadi. Siz web dasturchi, mobil dasturchilarga yetadi. Deylik, sizda pulingiz bor yana. Kompyuteringizni ozgina yangilamoqchisiz. Nimalarga pul tiksa arziydi? Grafik karta, agar siz o'yinlar bilan, ya'ni o'yin yarataman desangiz, albatta sizga grafik karta kerak bo'ladi. Ya'ni o'yin yaratish uchun grafik karta kerak emas, lekin o'yinni tekshirib ko'rish uchun albatta grafik karta kerak. Ya'ni o'zingiz yaratgan o'yinni o'sha kompyuterda o'ynab ko'raman desangiz, albatta sizga grafik karta kerak bo'ladi. Grafik kartani o'sha endi yaxshisiga qarab mo'ljal qilaverasiz. Qimmat narsa, grafik karta arzon emas. Buni e'tiborga oling. Operativ xotira endi 16 GB ga qarab harakat qiling. Juda ham katta farq sezmaysiz. Odatiy, misol uchun kundalik ishlaringizda yoki misol uchun bunaqangi katta ob'yomlar bilan ishlamasangiz, ma'lumotlar bilan yoki bo'lmasa bir vaqtda o'zida 2-3 ta Android Studio ochib qo'ymasangiz, juda ham katta farq sezmaysiz 16 bilan 8 ning o'rtasida, lekin arziydi. Ya'ni pul tikishga arziydigan narsa. Yana albatta endi juda muhimi HDD dan SSD ga o'ting. SSD bu demak o'sha kompyuterning o'sha katta xotirasi, ichki xotirasi HDD dan SSD bir necha barobar tez ishlaydi. Shuning uchun
maslahatim SSD ga o'ting, lekin SSD qimmatroq. Ya'ni odatda HDD ga nisbatan bir necha barobar qimmatroq ham bo'ladi. Misol uchun 1 terabayt HDD ni puliga 512 yoki 250 gigabaytlik SSD olasiz xolos. Narxlarni solishtirib ko'rasiz o'zingiz. Endi ba'zi kompyuterlarda bir vaqtning o'zida ham SSD ham HDD o'rnatish mumkin. Ya'ni mana shunaqa imkoniyati bo'lishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, SSD sizni asosiy diskingiz bo'lishi kerak. Ya'ni operatsion tizim Windows bo'ladimi, Linux bo'ladimi, SSD da bo'lishi kerak. Va sizni o'sha ishlatadigan asosiy dasturlaringiz, masalan, Android Studio ishlatasizmi yoki o'sha Python uchun qandaydir bir Anaconda, Spider ishlatasizmi, SSD da bo'lishi kerak. HDD faqatgina ma'lumotlarni saqlash uchun bo'ladi. Katta fayllarni, rasm, videolarni saqlash uchun ishlatasiz. Xo'p. Endi ba'zi bir xususiy holatlar haqida gaplashaylik. Yuqorida aytganimizdek, agar siz o'yinlar yarataman desangiz, albatta siz endi grafik kartaga pul tikishingiz kerak. Agar siz sun'iy intellekt, data science, machine learning, deep learning degan sohalarda ishlayman desangiz, grafik kartani maxsus CUDA degani bor, ya'ni CUDA support deyiladi. CUDA texnologiyasida ishlaydigan grafik karta olishingiz kerak. Buni siz o'sha Nvidia grafik kartalarini sahifasiga kirib tekshirsangiz bo'ladi. U yerda ro'yxati kelgan, qaysi video kartalar aynan mana shu CUDA texnologiyasida ishlaydi. Operativ xotira ham mana shu yuqorida aytganimiz machine learning, deep learning sohalari uchun, ya'ni data science sohalari uchun 16 dan yuqori 32 ga qarab ham mo'ljal qilaverasiz. Chunki bunda siz juda ham katta ob'yom, juda ham katta miqdordagi ma'lumotlar bilan ishlaysiz. Lekin umuman olganda, demak, mana shunga mo'ljal qiling. Mana shu bizni mana shu men beradigan maslahatim shu. Demak, eng minimal, o'rtacha va qo'shimcha. Yana qo'shimcha nimalarga pul tikish mumkin? Monitor ziyon qilmaydi. Ikkita monitor bilan ishlash sizni ish faoliyati, faolligingizni, samaradorligingizni kamida 30% ga oshiradi. Bu isbotlangan. Ya'ni ikkita monitorda ishlasangiz bir vaqtning o'zida juda ham, demak, tavsiya beraman. Bunga pul tikishingiz mumkin. Kattaroq monitor. Va albatta notebook olganda ham, ya'ni arzonni olasizmi, qimmatni olasizmi, ekran kattarog'iga mo'ljal qilavering. Chunki sizni o'sha asosiy ish qurolingiz bo'lgandan keyin ekrani kamida 14 bo'lmasam 15 dyumga qarab harakat qilavering. Endi savol ko'pchilik so'raydi, notebook olish kerakmi yoki mana stolda turadigan katta kompyuter olish kerakmi? Men tanlovim har doim notebook. Nima uchun? Qulay. Xohlagan joyga olib ketaverasiz, xohlagan joyda ishlataverasiz. Xohlasangiz kafe, restoranda o'tirib ishlaysiz, ishxonaga olib ketasiz, uyga olib kelasiz. Ya'ni ayniqsa agar bu sizning birinchi kompyuteringiz bo'lsa, albatta notebook oling. Uyda turadigan kompyuter men ishlatmaganimga yillar bo'lib ketdi va uncha foydasini ham ko'rmayman hozirgi kunda. Endi ba'zi bir bu yerda yuqorida aytilgan narsalardan istisno sifatida aytib ketishimiz kerak. Agar siz iOS dasturchi bo'lsangiz, ya'ni Apple iPhone telefonlar uchun dastur yaratadigan bo'lsangiz, unda siz yuqoridagi talablar siz uchun o'rinli, lekin kompyuteringizda demak o'sha Mac OS, ya'ni MacBook olishingiz kerak bo'ladi yoki o'sha Apple kompaniyasi chiqargan kompyuter yoki notebook olishingiz kerak bo'ladi. Buni ham hisobga oling. Demak, odatda dastur yozishda Windowsda yozaverasiz, lekin baribir kelajakda agar siz mana shu dasturni keyin deylik o'sha Apple bozoriga qo'yaman desangiz, sizdan MacBook talab qilinishi mumkin. Shuning uchun buni hisobga olib qo'ying. Qisqacha shu. Yana biror savollar bo'lsa, bemalol o'sha kanalimizga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha xayr.